Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda o'tgan yili qilgan ishimizni qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana jitga bo'y qilganmiz. Azizlar, ayrim joylarga mana video chiqaryapmiz, ko'rib turibsizlar. Jitga bo'lan qo'parib obo' qilib beryapmiz. Ayrim joylarga endi hamma juda har xil bo'ladi, shuning uchun nima deydi mana jitga boy qilib berganmiz fioletli rangda. Hozir telefonda sal ochiqroq ko'rinyapti. Fioletli rang bo'lgan, mana pastki qismlar tiyaga bilan ajratilgan panellari 40 santimetr. Mana 12-13 yil atrofida bo'lgan mana shu nima deydi? Shu manzara yopishtirilgan, bizga yonboshlari, tiyagalari ishlov berib, jitga boy qildik. Patologlarimizni mana o'zimiz qildik, hovuz qilib. Oddiy fason bo'lgan patolog gipsokarton va tiyagalar yopishtirilgan. Narxlar keladigan bo'lsak, 15-20 ming atrofida jitga boyimiz, joyga qarab qilib beriladi. Patologimiz 35 ming so'mdan bo'lgan hovuz qilib berganmiz. Shpagilovka kraskasi tiyagalar bilan qo'shib 300 mingdan bo'ladi, ya'ni 60 ming 65 ming atrofida uy egasiga mana shu patolog shpagilovka kraskalar bilan bo'ladi. Jitga bo'yimiz 15-20 atrofida qilib beramiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz azizlar. Mana bugungi 17 may, bugun 2023 yil, bugun 2 soat oldinroq video chiqargandik bir xonadonimizda. Jitga boy qo'parib abiga taxlayapmiz. Bu o'tgan yili qilingan. Xuddi shu kompaniyaniki. Sifat juda ham yaxshi. Endi u jitga boyimizga 4 yil bo'lgan, sal eskirgan ham. Eskirgan emas, gap uy egasi aboy xohladi. Aboy qilib beramiz. Buni ham mana o'zimiz qilganmiz. Qo'shimcha kili sotib olganmiz, o'zini kili ham zo'r. Video chiqarganmiz, kamamiz juda ham mustahkam. Endi devorlarimizga qarab surtiladi jitka bo'lamiz. Rotmi yoki shkaturka bo'ladigan bo'lsa 100% ishonchli bo'ladi. Endi hammasi ham ishonchli bo'ladi 100%. Mana shu ham adilkan ustidan bo'lgan, hech qanday muammo yo'q. Mana xohlagan joyida ushlab ko'rish mumkin, hech qanday qo'parilish, ortiqcha narsa bo'lmaydi. Sababi kley norma qo'shilgan. Zar qo'shganmiz qo'shimcha. O'tgan yili 15 mingdan qilib berganmiz. Mana shu xonamiz. 8 ga 320 lik katta mehmonxona. Ko'rib turibsizlar. Telefon raqam qo'yamiz. Ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Jitka boy haqidami? Barcha qurilish shu ishlar haqidami? Usta haqqimi? Bemalol so'rayverasizlar. Javob beraveramiz azizlar, vaqtga qarab viloyatlarga ham harakat qilamiz. O'z ustalarimiz Qashqadaryo, Surxondaryo bo'yicha bemalol Samarqand MDF patologlarimiz qilib kelishyapti inshaalloh. Musofir yurgan akalarimizga kuch quvvat sog'lik tilaymiz. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaverasizlar. Yaxshi kunlarda xizmat qilish nasib qilsin. Mana musofirda yurgan akalarimiz xonadonlarda borib MDF barcha qurilish ishlarini aboy qilib kelyapmiz azizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalda muhim bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying, like bosish esdan chiqmasin, do'stlarga ulashing. Ushbu roligimiz foydali bo'lsa xursand bo'lamiz. Siz kim qayerdan kuzatayotgan bo'lsa hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xonaman TV kanalidan uzoqlashmang, yana mana bitgan xonadonlarimizni inshaalloh ko'rsatishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.